Sigirlarni sog'ib bo'lib, keyin damingizni oling, kelin, o'ylanib ketdi. Voy, yo'q, oyijon, hali tomga g'o'zapoyalarni joylashtirishim kerak. Voy qo'shni, muncha kelin quli bo'lmasangiz, damda роддом da oladi. Ikkalatasi. Oyijon, yo'llaringizni o'zim yaxshilab bosib qo'ying. Yo'q, kelin, siz o'zingizni asrang, eson omon bag'ringizga bosib oling, keyin buyog'i bo'laveradi. Bitta bunda kelin bor, ayagan ayagan ertaga boshiga chiqib kunini ko'rsatadi. Bolam, kelishingda ro'zg'ori kam ko'stini olib kel. Kelin yeydigan mevalardan ham olib olgin. Voy o'lmasam, keliningiz yeydigan mevalargacha o'g'lingiz olib keladimi? Qudalaringizchi, qudalaringiz, ularga navara kerak emasmikan? Bo'sh qo'yibsiz, bo'sh qo'yibsiz. Ey boshim, bu kelinni dastidan dod. Ha, qo'shni, kelinni qattiq ushlamadim deb boshimlab o'tiribsiz. Kelinim onamnikiga yotgani borsam maylimi deydi. Voy, borsa boribdi, buni nimasi yomon? Yotgani balo bormi? Bizni paytda bir yilda bir borilardi. U ham yetmaganda uyga somsa qilib olsam maylimi deydi. Siz nima dedingiz keyin? Zaks qog'ozi bilan pasportini so'radim. Voy, nimaga? O'g'lim bilan ajratib olaman.